kimyoviy bog'lanish 61 test quyidagi moddalarni ularning molekulasidagi sigma bog'lar soni ortib borish tartibida joylashtiring birinchi berilgan modda demak temir 2 gidrosulfat gidrosulfat qoldig'i bu HSO4. sulfat kislotani bitta vodorodini yo'qotgan ko'rinishi bu yerda uni zaryadi minus bo'ladi temir 2 ioni esa temir 2 plyus bo'ladi demak zaryadlari nol bo'lishi uchun mana bu minus iondan ikkita kerak ya'ni temir gidrosulfatdan ikkita bo'ladi mana shu temir gidrosulfatning formulasi Xo'p. endi strukturasini yozamiz struktura yozamiz demak temir temir vodorod vodorod kislorod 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 oltin yugurt oltin yugurt demak mana shunaqa struktura bu yerda qo'sh bog'larni bittasi sigma oddiy bog'larni hammasi sigma demak qo'sh bog'larni bittasi sigma bittasi pi bo'ladi demak sanab chiqamiz bir ikki uch to'rt besh olti yetti sakkiz to'qqiz o'n to'qqiz o'n o'n bir 12 ikki o'n sigma bog' bor demak temir 2 gidrosulfat tarkibida 12 ta sigma bog' bor temir 3 gidrookso sulfat demak temir 3 gidrookso qoldig'ini yozib olamiz birinchi temir gidrookso 3 valentli bo'lsa agar 2 plyus qolgan sulfat bo'lsa so 4 bu 2 minus sulfat qoldig'i va bittaga bittaga bitta to'g'ri keladi ushbu zarrachalar temir gidrokso sulfat 3 va sulfat temir gidrookso 3 va sulfat qoldiqlari bittaga bitta to'g'ri keladi chunki zaryadi plyus 2 minus ikki bir birini demak nol qiladi ho'p bu yerda struktura yozadigan bo'lsak agar temir bitta oash bor va ikkita kislorod bilan birikadi oltin yugurt oltin yugurtga ikkita kislorod birikkan ho'p sigma bog'lar soni bir ikki uch to'rt besh olti yetti sakkizta demak sakkizta ekan bu moddada o'n ikkita edi bu moddada sakkizta bo'ldi uchinchi modda temir 3 sulfat shunchaki temir 3 sulfat demak bu yerda de ikkita temir bo'ladi har bitta temirga demak uchta varentliga kislorod biriktirib chiqamiz va har ikkita kislorodga bitta oltin yugurt birikadi har oltin yugurtga ikkitadan kislorod endi sigma bog'larni sanaymiz 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 o'n besh o'n sigma bog' bor temir 2 gidrookso sulfat demak temir 2 gidrokso sulfat temir gidrokso 2 valentli bo'lsa agar plus qoladi sulfat 2 minus demak 2 minusni nol qilish uchun mana bu temir <laughs> gidroksiddan ikkita kerak ana shunda ikkita kerak Xo'p, endi buni strukturasini yozaman Bu yerga sig'dirishga harakat qilaman demak temirdan ikkita berilgan har bitta temirga osh birikkan va har <laughs> bitta temirga bittadan kislorod demak bir ikki uch to'rt besh olti yetti sakkiz to'qqiz o'nta 10. o'nta oxirgisida o'n sakkizta uchinchi moddada demak ortib borish tartibi eng kami bu demak 2. modda 2. De. modda ikkinchi moddadan keyin talik 4. modda 2, 4, 1, 3. 2, 4, 1, 3 degan javob d javob